Livik, bu krisali qilib o'ynayotgan joy emas. Bu yerda faqat mardlar o'ynashi kerak. Xato qilishga haqqing yo'q, yoki sen yoki u. Livikda qo'rquv yashamaydi. Bu yerda faqat I need a bosgan weapon. Qoladi. Bu yerda kutish yo'q. Birinchi bosgan, birinchi tirik qoladi. Har bir kill seni mashhur bo'lishingga yo'ldir. Livik, sinov maydoni. Bu yerda noming chiqadi yoki noming o'ladi. Qo'rqma, Livik qo'rqlarni yutadi. Bu yerda yashirinish yo'q, faqatgina o'zingga bo'lgan ishonch va jasorat kerak. Bu yerda o'ylab o'tirma. Bir xato qildingmi, qaytish yo'q. Livik kuchsizlarni yutadi. Livik, bu oddiy Watch jang out. emas. Bu yerda tez o'ylagan, bosishga jur'at topgan odamgina oxirigacha yetib boradi. Qilmasdan Instagram qo'yapman. Bosmangizlar. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Awesome.